kelajak avlodni kelgusida madaniyatli yo'l harakati ishtirokchilari sifatida tarbiyalashga yo'naltirilgan ishlar. Bolalar hayotini asrash, ularga yo'l harakati qoidalarini, harakatlanish xavfsizligi asoslarini o'rgatish bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olishga xizmat qiladi. Bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olish, umumiy o'rta ta'lim maktablari o'quvchilari va maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyalanuvchilari o'rtasida kompleks targ'ibot va tashviqot ishlarini tashkil etish hamda yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostida yo'llarda, chorrahalarda va piyodalar o'tish joylarida bolalarga yo'llarda xavfsiz harakatlanish ko'nikmalarini hosil qilish maqsadida Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan bir qator tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Bu boradagi ishlar samaradorligini oshirish, shuningdek ilg'or rivojlangan davlatlar tajribalaridan kelib chiqib, bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olish, serqatnov yo'llarda, chorrahalarda bolalar qatnovi ustidan nazoratni kuchaytirish, yo'l harakati ishtirokchilarining xavfsizliklarini ta'minlash maqsadida umumiy o'rta ta'lim maktablari va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofidagi yo'llarda mavjud piyodalar o'tish joylariga sinov tariqasida yo'l yotiq chiziqlari chizilmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari xodimlari bolalarga dastlab piyodalar o'tish joyiga kelgan vaqtda yo'lning chap tarafiga, keyin o'ng tarafiga qarashlari, tartibga solingan piyodalar o'tish joyidagi svetofor chirog'i piyodalar uchun yongandan so'ng, tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyida transport vositalarining to'liq to'xtaganligiga ishonch hosil qilishlari, qo'lini tepaga ko'tarib yana bir bor transport vositalarining to'xtaganligiga ishonch hosil qilib piyodalar o'tish joyidan o'tishlari. Piyodalar o'tish joyidan o'tib bo'lgandan so'ng avtomashinalarga qarab haydovchilarga milliy urf-odatlarimizdan kelib chiqib minnatdorchilik bildirishlari o'rgatilmoqda. Hozirda mazkur amaliyot respublikamizning barcha hududlariga keng targ'ib qilinmoqda.